Agar ayollar jamoat bilan namoz o'qishsa, masalan, uydagi ukalari, turmush o'rtog'i va hokazolar bilan birga imomga iqtido qilish kerakmi? Imomchi, u ham orqamdagi ayollar uchun ham niyat qilyapman deb aytishi lozimmi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va salatu va salamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz va muhtaram tinglovchilarimiz, sizlardan kelgan savollarga mamnuniyat bilan javoblar beramiz va bu ishda Alloh subhanahu va taoloning o'zidangina yordam so'raymiz. Albatta, namozni jamoat bilan o'qigan yaxshi. Ayollar esa namozni uyida o'qiganlari afzal bizning Hanafi mazhab bo'yicha. Ana o'sha uyda o'qish paytida erkaklardan ham ba'zilari, bu yerda aytilganidek, o'sha ayollarni aka-ukalari, turmush o'rtog'i va hokazolar masjidga bora olmay qolgan bo'lsa, qandaydir bir uzri bo'lib turgan bo'lsa, erkak ayol kishilar bir oilaning a'zolari namoz o'qiyotganlarida jamoat bo'lib o'qisalar yaxshi bo'ladi. Yolg'iz-yolg'iz o'qigandan ko'ra savobi ko'p bo'ladi. Ana o'shanda erkak kishi albatta imom bo'ladi va ayollar iqtido qilib namoz o'qisalar juda ham yaxshi bo'ladi. Agar erkak kishi ikkita bo'lsa, biri imom bo'lib, ikkinchisi yonida turib iqtido qiladi va ayollar keyingi safga turadilar. Agar erkak kishi 3 ta va undan ko'p bo'lsa, bittalari imom bo'ladilar, ikkitalari birinchi safni tashkil qiladilar. Ularni orqasidan ayollarning safi turiladi va albatta imomlikni niyat qilgandan keyin orqadagi ayol va erkak hammalariga imom bo'lganligi bo'ladi. Ana shu bilan demak, iqtido qiluvchilar ham iqtidoni niyat qilgan bo'ladi, imom esa imomlikni niyat qilgan bo'ladi. Inshaalloh namozlar Alloh taoloning dargohida qabul bo'ladi degan umidda aytamiz.